Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Snake Vid. Bugungi videomizda do'stlar, maktabga boramiz. Mana maktab formalarimiz kiyib olamiz. Mana. Mana qanday turibdi? Normalni maktab forma. Keyingi videoda shimni rangini qoraga o'zgartiraman. Bu bo'lmadi. Yugurdim maktabga. Kiraveraymi? Ha, kiraver. O'tir joyingga. Hop. Do'stlar, daftarni olamiz. Bugungi darsimizda o'quvchilar va jetellar. Jetellar bilan pillagerlar qanday urushganini aytib beraman. Bitta jetel bo'lgan, u eksperimentlarida u har xil narsalar qilardi, ammo boshqa jetellarga bu yoqmasdi. Keyin uni haydab chiqarishdi. Keyin u o'ziga qorli kulba qildi. Men ko'rganman o'sha qorli kulbani. Ha. Keyin o'sha qorli kulbada jetellar o'g'irlab ketib, zelyota pillagerlarga aylantirgan. Shu bilan tugadi. Pillagerlarni kim yutgan? Men yutganman reytini. O'tar 5. Do'stlar, bir pastada 5 oldik. Hamma menga qarayapti. Pillagerni yutgan ekan deb gaplashayotgandir hamma. He, jetel, olib sotarlik. Ke, olib sotarlik qilamiz. Ayyosan biz? Ayyosan biz. Mana san. Oy, o'tir ro'yinga. Men hozir o'tiraman. Jetel. Ha, balg'i bersam voy maraz. O'tirdik. Shu bilan darsimiz tugadi. Do'stlar, darsimiz tugadi. Do'stlarimniki mana qarta aslidan gamerniki, bitta mana Mr. X ish otini mana oynagini o'zgartirib oldi, yaqinda qo'shiladi. Bu bunisini ham o'zgartiribdi. Hop. Bu ana mebellarim qo'yibdi. Kompyuterni ham normalni yoqib qo'yamiz. Do'stlar, chaqirdi. Mana Aladdinni televizorda o'chirmay ketdi, voy ahmoq. Odam shunchalik befarq bo'ladimi? Maylo. Mana u jetellar har safar tualetda eshigini ochib yura. Mana bu u ham televizor. Bu aslidan gamerda uyida, u ham televizor oldi puliga. Mana u mashal qo'yib qo'y, hayron qolgandek. Do'stlar, mana u narsa sotar ekan. Hali endi sovuq sotaman deyapsan-u? E? Qo'y go'shtiga nima berar ekansan? Voy maraz, shuncha ham bularmi odam? Mayli, mana ovqatlaringni olaman. Juda sekin ko'paytirar ekan-u. Ana, mana do'stlar, ovqatiga to'yib ketamiz endi, bo'ldi. Butun qishloqqa yetar. Yeb qo'ydik. Mayitga dvoynoy sandiq qilish kerak endi. Narsalar sig'armikan? Mana u, keyin mana ular ichib qo'yib, miskalarini soqqan. E'tibor bermaysizmi? Bunday yana ikkita ovqat ichib olamiz, keyin miskalarni sotib qo'yamiz. Jetellar mendan xursandmi deyavay. Rahmat. Rahmat ham aytmaydi.
Mayli, qaytardim yo. Kitoblarim mana ular o'zimga ham bo'ldi. I ko'chadagilarni qilib o'ylamasin. Batonikni bo'ylamasin. O'shanga o'zimizni snake vetchi. Qalaysan, Jitel? Ha, yaxshi. Ha, sizlar sheriksizlar? Ha, sher emas. Ha, o'xshash ekansizlar-da. Jitel, mana mana u shimni qoraga almashtirib kelasan. Mana sop qo'yapman. Ha, ha. Qalaysan? Yaxshi. Do'stlar, qishlog'imiz bir kichkina ko'rinadi, ammo uylari ko'p. Asal fermamiz mana, asal sekin ko'payapti yana. Mana asalda chechi. Nima aloqaga olmay qoldi. Mana. Gallamiz ishladi, do'stlar. Mana yerdagi asalni kimdir o'g'irladi. Hammasiga aslidan yemir aytdir. Chunki bitta olim deyoldi, o'sha yerdan olibdi. Do'stlar, speedrun tezligida yuguramiz. Keyin uyda sal kompyuter o'ynaymiz. Televizor ko'rib. Hayzor pizzasi achib qolmasidan yeb qo'yishim kerak. Pizzasi mo'tam achib qolar. Do'stlar, mana pizzani oldik. Do'stlar, qattadir qaysidir jetelli bo'z chaqiryapti. Shukrxondi. Mana batta ovqat. Batta kelgan odam ovqatlanib ketadi. Men endi o'zlaring bilasizlar, mana yerda igravoyxona. Igravoyxona deganimda kompyuterni nazarda tutganim yo'q. O'zimizni bak. Bak. Mana shaxmat. Keyin mana yerda mahalla deyman. Qishlog'imizning kartasi, bilyard. Pizzani tezroq yeb qo'yishimiz kerak. Mana xonamda turaradi pizza mana. Ha, hali dinnikka soq qo'ysam yaxshiroq-ku, do'stlar. Aynib ham qolmaydi. Ula vay, noto'g'ri qilib qo'ydim. Ana. Ichi bo'sh ekan. Ha, hozirgina bisib oldim. Men u hozir joylashtirib tashlaymiz. Men u keyin men uni ham xil joylashtiraman. Men u ish qilib bo'pti do'stlar, men uni o'tirmay. Coca-Cola, pirog, keyin bo'ldi, yana adrenalin. Coca-Cola la tugagan ismda ham yo'q. Bu adrenalin. Birortasi asam yetsa adrenalin yoqib urib tashlaymiz. Mana qilib. Qocha mana ular. Qani bitta yuvinib chiqamiz. Hammomda ham endi bitta yuvinib chiqamiz. Mana hammomimiz. Bitta anaqa tualet sal chichamiz. Endi jakuzida yuvinamiz. Jakuzi mazzada o'tirib o'tira olasizlar. Bo'ldi, endi qo'limizni yuvamiz. Mana. Do'stlar, mana u formani endi bunamaga maktabga boshqacha forma kiyamiz. Bu qandaydir bo'lmadi. Qolaymiz do'stlar.
turdik turdik va endi turmoqchi edim do'stlar. Jichik kompyuter o'ynab keyin uxlamoqchi edim mayli. Bugun maktabga bormaymiz, prokul qilamiz. Kompyuter o'ynaymiz. Nima o'ynayam yo'qoq. Qani GTA 5. Qani Sınız olayımız. Ana bol. Ciddi oyna aldık. Bana globus hem zordu. Kaka o şarkı. Çatak oldu dostlar. Çatak oldu şarkı. Çatak oldu. Bak eken ortaya koyuş gidiyorken. Kaka o şey. Ana. Mana keyinda hisob qo'yamiz. Mine coinlarimiz bor ekan bu yerda. Kitobimiz, daftarimiz. Formamizni hisob qo'yaramiz. Mayli do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasizlar, podpiska qilasizlar, kommentariyani ham yozib qo'yasizlar. Hammaga xayr.